Oqvoshga assalomu alaykum, guruhimiz a'zolari. Oqvoshga 10 million 400 ming so'rashyapti, berishmayapti, договор i bag'da bo'lyapti. Bozorlar tiqin, qo'ldan kelgancha hamma harakat qilamiz endi olishga. O'ta ham tiqin, novvoslar juda ham ko'p. Bozor mana ko'rsatib o'tib ketaman. Juda ham ko'p. Bugungi bozorni qo'yganimizni ko'rayotganlar kommentariyaga bizni Telegram gruppamizda nomimiz Quva Tashloq bozori o'tib qo'yasizlar, a'zo bo'lib qo'yasizlar, bo'lmaganlar Instagramda ham Quva Tashloq bozori. Faqatgina YouTube'da hamma bob TV bo'lib qo'ygan, shuning uchun hozir ayrim obunachilardan talablar tushyapti. YouTube'da ham Quva Tashloq bozori qilinglar, nomini o'zgartiringlar. Xudo xolasa sizlar kommentariyaga yozasizlar. Kim ko'p ovoz yig'sa, shunga qarab ovozni o'zgartiramiz. Bugun Xudo xolasa mana Quvada syomkalarimizni, novvoslarni narx-navolarini yoritib o'tib ketamiz. Chamamda. Shu 5 oylik, 6 oylik aka. Ha? Ha, mana shu novvoslar qancha qilishdi? O'zingiz chiqmaysiz aka? Mana. Aka jicha uyatyaptilar. Mana shu novvoslarni ko'rsatamiz. Ko'rasizlar. Mana. Yoshiga yetmagan bo'zekchalar ha bu aka? Ha. Qanchadan narxlari? 1,5 milliondan. 1,5. 1 plus ha bo'ylari. Bo'ylari, ha? 1 plus. Ha. 10,5 milliondan. To'rovi bir joygachi? Dastavkachi? Qayergacha? Vodiy bo'ylab dastavka tekin, ha? Mana vodiy bo'ylab 10,5 milliondan dastavkalar tekin qilib berishadi. Oldidan ko'rsatib o'tib ketamiz. Bo'jaychalar 1 plus. Telefon nomer qoldiramizmi? 94 94 lik 848 848 34 34 44. Telefon qilaverasizlar. Bemalol aka, novvoslar yana bor bundan boshqa. Yo topib berish aka, mobodo sotilib ketdi. Mo'lar hammi? Hozir orqadagi novvoslar ham mana shu bu novvoslarga ham bitta nomer qolaveradi. Bitta nomer qolaveradi. Xudo xolasa mana shu novvoslar bular 1.5 plus chiqadi. Qoraga bo'lyapti. Qoraga. Qancha qilishyapti? Qancha qilishyapti qora? 10 million 300 mingdagi o'ri bo'lyapti shu qorani, qora novvoschamizni. Qanday bering? Qanday bering? Sizlarga shu ko'rinyapti, oğlum. Men gap yo'q dedim, mayli. 10 million 300 ming. Hali ko'proq договор bo'ladi shekilli. Bitta qarayapman, dom bo'lmayapsiz. Voy, rahmat, hammalaring sog' bo'linglar. Ana. Qancha novvoscha uka? Yaxshi. Novvoscha qancha? 10 million. Kami bormi? O'zi kam bo'ldi-da. O'zi kammi? Malades mana. Novvoschasi, novvoschami o'zi? Qanchaga berib yuboramiz? Olyapsiz. Ha? Olyapmiz. Oldilaringmi buni? Qanchaga? 10 million. Mana olishibdi. 10 million 500 mingga. Mana shu novvoschalarni ham ko'ramiz. Bular sotilganmi, olinganmi? 11 dan kami bor, bola 13 dan kami bor. Mana uni ko'ring, ko'chatni ko'ring uka, mana qarang. Hozir olib qo'ying. Angus gibrid. Sotishganidan mana. Qayerdiki mol? Mol Dmitriy Dehqonovatniki. Dmitriev, shu Quvaniki. Quvaniki. Ha. Ko'chatlar 1 2 3 4 5 6 tasi bitta joyga, bitta. Bitta joyda. Ha, nomer qoldiramiz, a? Oldiraveramiz. Ayting nomerni. Ne sotilib ketib qolishi mumkin. Boshqa yo'qmi uyda? Sotilib ketadi bular hozir. Ha. Sotilib ketadi bugun, a? 11 million 700 ming pul beryapman. 11 million 700 ming. 12 dan tevasiga yurib qolsa sotamiz. Bu 12,5 berdi bunga. 12,5 ga bo'lmadi. Qanchaga bo'ladi? Ustiga yursa sotiladi. 13 ga berib yuborasiz, a? 13 ga o'tib beraman. 13 ga o'tib berasiz. Bo'ldi. Chiqimiga. Sog' bo'linglar. Mana ko'ringlar bozorda. Novvoslar toza narsalar, man jup olaman deganga jup sotamiz. Ko'chat narsalarda bular aka. Angus gibridga chatishgani mana. Rahmat, mana ko'ringlar. Mana shu novvoslarni ham ko'rib o'tib ketamiz. 1.5 plus bular hammasi. Aka, qancha deyapmiz? 13 dan kami bor. 13 milliondan kami bor, xayri bor. Доставка bormi, yo'qmi? Sotib yuborasizlar bugun. Rahmat, sog' bo'ling. 13 milliondan jicha xayri bor ekan. Ola buqachalar mana Toshkent порода. Qanchadan, aka? Bir bitta nomer qoldirmaymiz, a? Qoldiraveramiz, aka. Nomer qoldiraman. Mana shu ikkoviga ham, uchoviga? Uchovi bir joyda vodiy bo'ylab доставка qilib berasizmi? Vodiy bo'ylab доставка qilib berasizmi? Kelishamiz, aka. Kelishilgan holda. Ha, kelishilgan holda доставка qilib beradi. Qanchadan? Ikkalasi 26 million pul beryapti hozir naqd. 13 dan. Ha, bermayapsiz. Ungachi? 11 million pul berishyapti. 11 million pul berishyapti. Telefon nomer qoldiramiz. 90lik. 90lik. 775. 775. 1203. 1203. Telefon qilaverasizlar. Bundan boshqa bormi? Bor, aka. Bor. Ha, topib berishadi, mol topib berishadi. Telefon qilaverasizlar. 10 ta, 20 ta заказ qilsalaring, vohaga ham tashlab berishadi akalarimiz. Доставка tekin 10 ta, 15 ta olgan odamga. Mana ko'ringlar, novvoslar rosa hozir olib borib dalaga tashlab qo'yadigan novvoslar chiqarib beraman hammalaringga. Bemalol 10 ta, 15 ta olsalaring, bular hammasi bittami? Hammasi bitta. Ha. Bir yasharga borib qolgan, yoshiga borib qolgan 1.5 plus bo'ylari. Bo'ylari 1.5 plus. Qayerda novvoslar bular? Asakan novvoslar. Nomer qoldiramizmi? Sotilib ketadi. Bo'ldi, aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bozorlaringni bersin. Mana novvoslar. Ko'rsatingda cho'poning, ey qizig'i bitta joyda boqdim ikkovi. 15 deyapman. 13 million 600 ming 700 dollar. 13 million 600 ga bermadingiz a? Tepaga yursa berasiz a? Ancha qo'shsa. Ikkovi sizdan a? Ikkovi sizdan. 13 million 600 beryapti. 13 million 600 ga berishmadi. 1.10 plus ikkovi ham bo'ylari. Qaysi kanal, aka? Hamma bo'pti. Aka, nomer qoldiraylik. Sotilib ketadi. Endi juda ko'p odam sotilib ketadi. Bozor chaqqon, xafa bo'lmaysizlar. Qoldirganlarni olib beryapman. Mana bir yashar bo'lib bo'lmagan novvoslar. 11,5. 11,5 ga bermadingiz a? Tepaga chiqsa berasizlar. Nomer qoldiraylik. Nomer qoldiraylik. Telefon nomer. 691 lik. 91 lik yozib olasizlar. 672. 672. 31 95. 31 95. Telefon qilaverasizlar. Yana bormi? Yana bormi? Mana bu bitta ikkovi, oq bilan. Mana ikkovi bitta. Mana shu bitta nomer qoldirish, telefon qilaverasizlar. Mabodo sotilib ketmasa, telefon qilasizlar, olib borib berasizlar. Доставка si bor. Boshqa yo'q, a? Boshqa yo'q, a? Yo'q, boshqa sotilib ketdi. Boshqa yo'q. Mana shu olani ham ko'rsatib o'tib ketaman. Mana shu olani. Ola novvoscha 1.15 ga borib qoladi. A? 1 yoshga to'lmagan. Tiqin, jicha qiynalyapman olgan. Bozor kichkina. Kichkina joyga bu novvoslar juda ko'p chiqqan, tiqin. Yurib bo'lmayapti, shuning uchun qiynalyapman. 1 yoshga to'lgan, a? Yo'q, to'lmagan. 1 yoshga to'lmagan ekan, ana ko'ringlar. Qancha deyapmiz? 13,5 ga bermadingiz. Tepaga yursa berasiz. Ozgina qo'shilsa berasiz. Voy bala. Tiqin, juda qiynalyapman. Mana ko'ringlar. Telefon nomer qoldiraylik. 93lik. 482. 482. 0807. 0807. Telefon qilaverasizlar. Qayerda moli? Bahor lager. Bahor lager. Qayerda? Mana shu Quvon, o chegara. Marhamatga o'tib ketishdi. Bo'ldi. Yana bor? Bitta xolos ekan. Tiqin. 1.18 chiqadi bo'ylari, mana shu ikkovini. Novvoslar shunday baquvga shunday olib borib tashlab qo'ysa bo'laveradi. Qiynalyapman olgani, juda ham tiqin. Joyi kichkina, mol to'lib ketgan. Yurib bo'lmayapti. Aka, nomer qoldiramizmi? Sotilib ketami? Qancha deyapsiz? Bunga 14,5 berisham, unga 15,5. 14,5, 15,5 berilmayapti. Ko'rib olaverasizlar. Qora novvosimiz suvagi buzuq bo'ladigan novvos mana shu ham. Bo'lib ketadi, shunday olib borib qo'ysalaring. Qancha deyapsiz aka? 16,5 kami bor. Qancha qilishdi? 14 million 700 ga bo'lmadi. Nomer qoldiramizmi? Sotilib ketadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bo'ylari 1.20 chiqadi bemalol. Shunday olib borib baqsa bo'laveradi. Договор bo'lyaptimi? 17 million 700. Qancha qilishyapti? 17 million 700. 17 million 700 ga berilmayapti shu novvosimiz. Suvagi buzuq. Qayerdiki novvos? Boboy. Oxun Boboyevniki. Mana shu bola shu yerda turibdi mana. Yuvosh ekan a? Ha, yosh 17 million 700 ga. Zotdash. Zot. Zot. Yaxshi. Esli. Xashak mol. Esli hushli a? Unaqa haligi anaqalarga aynan qilmaydi, sho'xlik qilmaydi. Xashak mol bo'lganda tashlanadi. Tashlanadi. Qancha bo'ldi aka? Qancha? 17 kami bor. Ikkovi bittami? Отдельно, nomer qoldiramizmi? Bu bolani ham olib qo'ying. Nomer qoldiramizmi nomer? Ha, nomer, ayt nomer. Bormi yana novvoslar uyda? Bor. Qancha bo'ladi nomer? Ayting nomer. Mana shu novvoslar akaga telefon qilaverasizlar. 13 million so'm kami bor. Mana uni 13 million so'm kami bor, qora. 94lik 130 130 1700. 1700 telefon qilaverasizlar. Hamma Bob TV. Hamma Bob TV. Mana novvos. Shunga bo'lyapti. Mana shu novvos. Novvos shu novvos qilishyapti. Qancha qilishyapti? 16,5 million. 16,5 millionga berishmayapti. Ko'rib olinglar. Suvagi buzuq novvos ekan. 1 yashardan o'tgani? Yo'q, tushuntiradi. 2 yashar bo'lmagan. 16,5 millionga bo'lmayapti. Qancha deyapmiz aka? Aka qancha deyapmiz novvos? 20 million? 24. Oho. Qaraman o'xshab olman. Mana shuni ovoz chiqaramiz. Qancha deyapmiz aka? 18 baho aytyapmiz. Qancha qilishdi? Jichcha kam 16 qilishdi. 16 ga ber, jicha kamiga bermadingiz. 16 ga yurami, yurmaydimi? Bo'ladi. Yurib qoladi. Dastavka bormi, yo'qmi? Yo'q, dastavkasi yo'q. Telefon nomer qoldiramizmi? Endi hozir xaridori turibdi, ketib qolishi mumkin. Bitta xolosmi? Ha, shu xolos. Ketib qolsa ham boshqasini nimasi yo'q-da. Chiroyli novvos ekan. Ola. Toshkent paroda. Yana nima? Qancha deyapsiz? Qancha? 17 millionga berishmayapti shu novvosni. O'zlaring qancha deyapsizlar? 20 million. Qarang, telefon nomer qoldiraylik shu novvosga. Telefon qilishga sotilib ketadi. Yaxshi narxga sotilib ketadi. Telefon nomer qoldirsak. Yo, bugun sotilib ketadimi? Bugun sotilib ketadi bu. Ha, ko'pchilik ammo sotilib ketadi, telefon bermayapti, xafa bo'lmaysizlar. Juda ko'pchilik sotilib. Bor. Qancha deyapsiz aka? 20 million deyapti. 20 million kami bor, a? Qancha qilishdi? 18 qilishdi. 18 millionga berishmayapti. Telefon nomer qoldiramizmi, aka? Yo'q. Sotilib ketadi bugun. Mana shu yerda odam xaridor keldi. Mana shu yerda o'zi xaridor keldi. Mana xaridor keldi. Xaridor keldi. Mana shu novvosni ko'rsataman. Paroda. 1.22 plus bo'ylari. Qancha deyapmiz, tog'a? Assalomu alaykum. 17,5 millionga bo'lmayapti. O'zlaring qancha deyapsizlar? 19 million. Arqadan o'taylik. Qancha qilinyapti aka novvos? Qancha deyapsiz o'zingiz? Qancha? 25 million kami bor. 23 million kami bor. 23 million. Millionga berilmadi hoji aka. Telefon nomeri qoldiramizmi yo sotilib Ha, ketadimi? sotamiz, o'z sardori bor. Sotilib ketadi deyishyapti. Sog' bo'ling. Qo'ldan kelgancha 150 kilo atrofida kelaveradi mol. 350 kilo atrofida kelaveradi. Xudo xohlasa harakat qildik. Bozor chicha kichkina, mol ko'p. Shuning uchun qiynaldik olgani. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariyaga hamma ko'rayotgan odam o'z fikrlarini qoldiringlar. Nomni o'zgartiraylikmi, o'zgartirmaylikmi? Qaysi ovoz ko'proq yig'sa, o'zgartiringlar, o'zgartirib qo'yamiz. Agar kamroq yig'sa, shu nomda qoladi. Hammalaringizga salomat bo'linglar. Xudo xohlasa like bosib, obuna bo'lmaganlar o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Sizlarga xizmat qilishda charchamaymiz, davom etamiz.